Assalomu alaykum hammaga. Yaxshimisizlar, xush kelibsizlar. Qadamlaringiz hasonat. Bizni koshonamizda sizlarni ko'rib turganimizga xursandman. Ovozim yaxshi eshityaptimi? Shu sizga gapirsam bo'lmaydimi ekan? Orqaga yaxshi eshitilsa bo'ldi. Sizlarga eshityaptimi? Tabiiy bo'lsin. Xo'p, gapimni sразу bitta fojiadan boshlamoqchiman. Yaqinda o'quvchilar bilan uchrashuv o'tkazdik bir joyda. Hazrat Navoiyda eslagan bo'ldik. Va men bir hammaga mashhur bo'lgan baytlardan bir qator o'qib berdim deng. Keyin kim davom ettiradi desam, ishonasizmi, bir 300 odamdan bitta sado chiqmadi-da. Yana qaytardim, 3 marta qaytardim. Jim. Keyin boshqa bir mashhurroq bir baytini o'qidim. Misol uchun kamol etkazkim olam uyidin. Davom ettiringizlar-da. Kamol etkazkim olam uyidin. Sanga farz o'lmaga g'amnok chiqmoq. Dunyodan notamom chiqmoq beayni, erur hammomdan nopok chiqmoq. Bu yosh bola biladigan narsa edi biz zamonimizda. Lekin shu 300 boladan birortasi Hazrat Navoiydan ikki qator she'r yodlamaydi ekan shu vaqtgacha. Orazini yopqoch ko'zimni u biz paytimiz rosa trendda edi, o'shani ham o'qish olmaydi. Keyin hayron qoldimda. Kung Fu Panda degan multfilm ko'rganmisizlar dedim. Hamma qo'l ko'tardi. Bo'lmasa men bir o'qib beraman dedi, davom ettirasizlar dedi. Lag'monxonada ulg'aydi desam, nima edi davomi? Lag'monxonada ulg'aydi. Ha, topmayin obro' e'tibor. Toqqa chiqib ajdar jangchisi nomiga bo'ldi sazovor. Bitta qator aytyapmiz. Oxirida Kung Fu desam hammasi panda deb qo'yadi. Rosa kulishdi, lekin yig'laydigan holat edi. Sababi Navoiy bobomiz ana shu kelajak avlodga bir narsa qoldiray deb turib uylanmay o'tib ketdi shu odam bor-ku. Hajga farz bo'lsa ham bormading. Shu bir kun bo'lsa ham xizmat qilib qolayman shu xalqqa. Men qo'lim men shu ijoddan, ilhomdan to'xtamasin deb tom kitoblar yozib ketdi. Shu odam hurmati ikki qator ham yodlamabmiz. Bu fojia-ku. Aytdim, Kung Fu Pandadan foyda yo'q dedim. Lekin Hazrat Navoiydan dunyoda ham oxiratda ham foyda tegib qolish mumkin. Ayam rahmatli aytardi. Bir kun kelsam ishdan bolam dedi, bir zo'r ko'rsatuv ko'rdim, ha. Bir nemis sotsiolog olim aytayapti dedi. Navoiyni o'qigan, hammasini o'qishga ulgurmasa, mana hamsani o'zini o'qigan oilalarda 80% janjal bo'lmaydi. Men javob beraman dedilar. Hamsa o'qiladigan oilalar 80% da janjal bo'lmaydi, ajrim ham bo'lmaydi. Ha, biz oila markazimiz hozir 53 ming ajrimga nima qilsa ekan deb bosh qotib turgan bir zamonda yechim topolmay turgan nemislar bizni Navoiy o'rganib, Navoiyshunoslik qilib, mana shundan yechim topyapti ekan. Biz nihoyatda ota-bobolarimiz maqtanib yuziga oyoq qo'yib o'rgan millat bo'lib qoldik deb o'ylanib qoldim. Juda qo'rqinchli narsa bu. O'shaning uchun o'sha uchrashgan bolalarimizga ham, keyin o'zimiz maktablarga ham kelgandan keyin hammaga mahkam turib aytdimki, har kuni Navoiy bobomizdan, Bobur bobomizdan ikki qator o'qiysizlar, yodlaysizlar. Yodlash sharti bilan bir baytdan. Bir yilda deng salkim 700 qator bo'ladi deng, ya'ni 365 bayt. 1024 kunda qancha bo'ladi? 1 megabayt bo'ladi. 1024 bayt 1 megabayt bo'ladi shunda. Shunaqa gap. Masalan, Hazrat Navoiy bobomizni agar ruhi o'sha majlisda hozir bo'lib turganda, o'zi unaqa majlisda hozir ham bo'lmasa kerak. Kung Fu Panda eslanadigan, o'zi eslanmaydigan. Ko'p xafa bo'lardi deb o'ylayman. Biz juda moddiylashib ketdikmi, materializmga o'tib berilib ketdikmi? Xuddi g'ayb olam yo'q deb bo'lib ketdi. Ko'zga ko'rinmaydi degan yo'q degani emas-da. Faqat ko'rarga ko'zing yo'q xolos degan. Mikroskop kashf bo'lguncha juda ko'p olimlar, tuppa-tuzuk olimlar mikrobni borligini inkor qilishgan. Mikroskop paydo bo'lgandan keyin, ancha narsa bor ekan-ku bu yerda deb boshlash. O'shaning uchun bu ko'z faqat ko'rganiga ishonadigan bo'lsa, odam juda ko'p narsadan quruq qolib ketadi. Sen aytasan nima? Ko'rsam ishonaman deb. Men aytaman, ishonsang ko'rasan deb. Shu zo'r qoida. Ko'rgan ishonmaydi, baribir ham, ko'rsa ham, lekin ishongan aniq ko'radi. Ko'rib yana ishonchi ortadi ekan. O'shaning uchun hozirgi avlodni
tarbiyasi plus ta'limi hamma davrdagidan ham aktual bo'lib ketdi. O'tgan safar aytdikmi? Misr piramidalarida yozib qo'yishgan ekan. Yoshlar buzilib ketyapti deb turib. 3000 yil oldin bo'lgan bo'lsa, misol uchun yoshlar buzilib ketyapti deb turib. Lekin men aytaman, yoshlar hamma zamondagidan hozir ancha taroziga qo'yib qo'ysangiz, narigi 3000 yillikdan hammasini o'ynatib tashlaydigan yoshlar keldi. Bizni yelkamizda rosa katta mas'uliyat bor. Ularni telefon balosidan bir amallab qutqarib, diqqatini jamlab, ular bizga berilgan omonat ekanda. Xudo taolo bizni tarbiyamizni yuklagan soatlarni Alloh taolo ular salomat qilsin, tiriklari o'tganlar rahmatiga olsin. Missiyalarni juda zo'r bajarib ketishdi. Ya'ni siz, men ozgina bo'lsa ham fahm farosat degandan narsadan nasiba oldik, lekin hozirgi bu Z avlod deymiz, 96-yildan buyoq tug'ilgan va alfa avlod deymiz bu bolachalar. 2010 dan 25-yilgacha tug'iladigan bu avlodlarni erta-yu kech g'amimiz shu bo'lishi kerak. Nima qilsak shu saqlab qolamiz. Har taraflama bir ideal avlod qila olamiz. Salohiyat bormi desa, borda. Hamma zamondagidan kuchli avlod. Tez o'rganuvchan, tez moslashuvchan. Lekin eng ta'sirchan avlod ham mana shu bo'lyapti. Yani buzilishlikka moyil bo'lgan. Chunki xavf xatar hamma tarafdan bosib keldi. Osmonli Turklar imperiyasi 1299-yilda paydo bo'lgan bo'lsa, 624 yil umr ko'rdi-da shu. 624 yil. 1923-yilmidi? Buni imperiyani qulab, 1299. 1923-yil qulagan bo'lsa, dunyo tarixidagi eng uzoq hukm surgan imperiya bo'lgan. Eng uzoq. O'sha imperiyaga hamma zamonda har tarafdan hujum bo'lgan. Lekin imperiyaning o'zi tinch turmasdan hamma yoqda zir titratgan. Dunyo tarixida undan uzoq. Temuriylar imperiyasi 300 yilga bormagan. Boburiylar 300 yilga bormagan. Rum imperiyasi deysizmi, va hokazo, Sezar deysizmi, hammasi olib keling, 300-400 yil o'tmagan hech qaysi. Makedonskiy hech qaysi yo'q. Bular juda uzoq turgan. Buni o'rganish kerak. Nima buni siri? Va qulashni ham o'rganish kerak. Nima uni siri? Agar kimdir ko'rgan bo'lsa, serialda Abdulhamidxonda ustozini oldiga keladimi? Abdulhamidxonga juda qiyin bo'lgan. Chunki 6 ta tarafdan hujum qilishganda Osmonli imperiyaga. 6 tarafdan tinimsiz hujum qilishgan, har taraflama fitna juda qiyin bo'lgan. Uni podshohligini bir kunligi boshqalarning necha yilligiga teng kelib ketadigan darajada. Tarozi juda qiyin bo'lgan, bosish. Shunda ustozini oldiga kelib turib, juda ham bir zaifligidan shikoyat qiladi. Qiynalayotganidan, har tarafdan hujum bo'layotganidan, boshqa. Juda qiynalib ketdim. Kimdir ko'rganmi shu joyni? Ustoz bir maslahat beradi. Nima deydi? Gençlere sahip chiqing deydi. Yoshlaringizni mahkam ushlang deydi. Yoshlaringizni mahkam ushlang deydi. Ularga ta'lim berishda, tarbiya berishda ustozlarni ya'ni hurmat qilib, e'zozlab, yoshlarni tarbiyasiga mahkam turing, inshaalloh bu fitnalardan o'tib ketasiz deydi. Faqat o'sha jar yoqasiga kelib bo'lgan Abdulhamidxongacha. Ya'ni u odam bilan o'zi bir 10-15 yo 20 yil yana bu imperiya davom etishini o'zi katta mo'jiza bo'lgan. Agar u odam bo'lmaganda ya'ni bir kun ham turmas edi. Juda. Ya'ni o'shanda men ko'rgan va o'rgangan eng katta narsam yoshlar juda katta kuch, yoshlar juda katta bir salohiyat, davlatni bo'ldiradigan ham, yo'q qiladigan ham shular ekanda. Va o'tgan asrda ham katta imperiyalarda qulashiga ayni yoshlar instrument sifatida foydalanilgan. Oddiy misol Rossiyada qulashida butun dunyoda globalizatsiyaning fonida YOLO degan narsa tarqatilgan, propaganda qilib, hozir ham bu tarqayapti. Avvalgidan kuchliroq. Bu nima desa, you only live once degan e'tiqod. Sen faqatgina bir marta yashaysan. Hayotga bir marta kelasan. Xohlagancha kayfing qilib qolishing kerak. Bu hayotda hamma lazzatni totib ko'rishing kerak degan e'tiqod internet orqali hamma yoqqa kirib kelyapti. Kecha bir joyda
Bir onaxon savol beryapti. Men akademiyani bitiruvchilarim uchrashuv qilgandik. Men bolamga telefon beradigan bo'lsam, shu masalan dars uchun so'raydi, lekin o'rtada bir ikkita reels ko'rib yo shorts ko'rib Instagramda shunaqa buzilib qolyapti. Shu yarim soatda o'zida juda qiyin bo'lib ketyapti. Nima qilsam bo'ladi dedi. Qanday buzilyapti desam, Instagramdan shunaqa videolar chiqib qoladi dedi. Seni o'zingni shaxsiy hududing bo'lishi kerak. Hech kim daxl qilmaslik kerak. Ota-onang senga aralashmaslik kerak qiladigan qarorlaringga. Ovozini balandlatmaslik kerak. Bu seni shaxsiy hududing, shaxsiy hayoting. Xohlagan payti ota-onangni ham melsaga berib yuborishi mumkin. U o'ziga javob beradi, sen o'zingga javob berasan. Sen bu shaxsiy hayot. Faqat individualizm, aniqrog'i egoizmga qaratilgan o'zbek tilida kontentlar ko'payib ketdi, menga afsuslar bo'lsin-ku. Sizlar ham ko'rgan bo'lsangizlar kerak. Shunga qanday yechim bersak bo'ladi? Qishloqlardan kelganlar bor, menga o'xshab bir qo'l ko'tarsin-da. Qishloq chekka joylarda, shaharda o'rtasida domda turmaydigan, lekin uchastkada turadiganlar. Hojatxonalaringiz qayerda joylashgan sizlar? Necha metr bor taxminan uydan shu hojatxonagacha? Ha? Oldinlar eslasangiz, u 100 metr naryoqda shu qo'shni qishloqqa chiqib kelish kerak edi. Biz endi Jizzax, Baxmal degan joyda turamiz. Avval Samarqandga qaraganman. O'zi Jizzax degan viloyat o'zi yaqinda paydo bo'ldi. 72-yil adashmasam. Samarqandskiy oblast bo'lganmiz biz. Shu Baxmal Bulung'ur bilan chegaradoshda bitta ariq o'tgan. U yog'i Bulung'ur, bu yog'i Baxmalda. Men rosa o'ylayman, shu uy bormikan, hali hojatxonasi u yoqda. O'zi bu yoqda. Ha, yo'l bo'lsin, Samarqandga borib kelay dedi. Ateshkoz qaytaman dedi. Che qiziq bo'lsa kerak shu narsa. Qarang, hojatxona rosa uzoqda bo'ldi. Nimaga shunaqa bo'lgan ekan? Bir o'ylab ko'ring-da. Nimaga? Birinchisi gigiyena to'ppa-to'g'ri. Ikkinchisi hid. Hid masalasi. Uchinchisi shayton jinlari joyi bo'ladi ko'pincha hojatxonalar deydi. Hozir nimaga bir xil bolalar kechasi bilan alahsirab chiqadi, nimaga injiq bo'lib qolgan, chirillab yig'laydi? Chunki spalning shunday eshigini shunday ochsang hojatxona bo'lib turibdi. Eshik ochiq qolib ketaveradi, uxlayverading. Bir ajoyib narsa o'qib qoldim. Yosh bolalarni chaqaloqlar qalb ko'zi ochiq bo'ladi. Bir necha yilgacha. Ko'ziga ko'rinadi. O'shaning uchun hojatxonasi bor. Hojatxona bilan vanda bir xil bo'lib ketgan hozir ba'zi uylarda. O'sha joyga olib kirib yuvmangizlar dedi. Tog'orada bu yoqda issiq joyda xonani o'zi cho'miltiringizlar chaqaloqlarni. Sizni ko'zga ko'rinmagan narsa ularni ko'ziga ko'rinadi. Ajoyib narsalar bor ekan. Ya'ni tabiiy to'lg'oq bilan tug'ilgan bolalarda bu uzoqroq davom etar ekan, bir necha yillar davomida 7 yoshgacha ham bo'lishi mumkin ekan hatto. Agar yo'q notabiiy bo'ladigan bo'lsa, kesib alik qilinadigan bo'lsa, u ertaroq yopilar ekan u ko'z. Siz bilmaydigan narsamiz ko'p ekan, qarang. Ajoyib narsalar biz e'tibor qilmagan. O'shaning uchun men aytmoqchi bo'lganim, boyagi onaxonga aytyapman. Hojatxonani agar mabodo noiloj shu yotoq joyingizni eshigini shunday ochsangiz, hojatxona ichkarida bo'ladigan bo'lsa, siz ichkari tasavvur qiling, juda sasib ketgan, suv kelmayapti. Hojatxona shu kirsa hushdan ketib qoladigan darajada. Necha kundan beri suv yo'q, torta olmaysiz, unitasiz. Nima qilasiz keyin desam? Eshikni yopib qo'yaman dedi. Har zaman ochib yopib qo'ymaysizmi desam, yo'q, nimaga ochaman? Hidiga chidab bo'lmaydi. Telefonim xuddi shunaqa narsa-da bola uchun. U yarim soatga ochasizmi? 1 minutga ochasizmi? Va uni sassig'iga keyin chidab yashashingiz kerak. Agar yoqmayotgan bo'lsa, yopib qo'ying. Men, akam rahmatli, opam, singlim hammamiz oliy ma'lumotli bo'lgandan keyin, ya'ni universitetga kirgandan keyin telefon ishlatganmiz. O'lib qolmadik umuman. Jizzaxda ham o'qidik, Toshkentda ham o'qidik, masalan, singlim Toshkentda o'qidi. Borish kelishga birov ko'chada bizni o'g'irlab ketib qolgan yo'q. O'lib netib qolmadik, avariya bo'lib bir narsa bo'lib qolmadik. Ya'ni telefoningiz bor bo'lsa ham, yo'q bo'lsa ham shu go'zal taqdir bo'lar ekanda. Ya'ni telefoni borligi uchun mashina urmasdan tanlab telefon yo'qlarni urmaydi emasda. O'shaning uchun ota-onalar bir tarafdan juda bir qo'rqoq, o'ta ham bir
nima deydi? Ham e'tiborsiz, ham qo'rqoq, ham haligida bunday olib qarasangiz, o'ta bolasini o'ylaydigan, bunday olib qarasangiz, o'zi asli o'ylamaydigan bo'lib chiqadi. Ya'ni sal dars ko'p qilib yuboradigan bo'lsa, kelib g'alaba qiladi. Sizlar nimaga uyga vaqt ko'p berib yuboryapsizlar deydi. Uyga ham kelib turib dars qiladim bolam deydi. Xususiy desa hammasi shu yerda qilib turib tugatib boradi, uyga faqat yotishga boradi deb o'ylaydi. Uyga ham kelib dars qiladi, biz sizlarga nimaga pul to'layapmiz deydi. Ko'proq dars qilib buni bola ko'proq mashg'ul bo'lsa, shu yaxshi emasmi? 7 soat telefonda o'tiradi, ish yo'q. Bir soat dars qilib qo'ysa, bolam ko'ziga zarar deydi. Zirinasi tushib ketib qolishi mumkin. Sizlar nimaga ko'p kitob o'qityapsizlar deydi. 8 soat telefon berib qo'yadi, chakaga o'chsin deb turib, unga e'tiborsiz deng. Ota-onalar bir g'alatalik, suvga tushgan buxanka deb qolasiz. Shuning uchun aniqlashtirib olishimiz kerak pozitsiyani. Boladan kuchli shaxs qilmoqchimisiz, komfort zonani ichida uni nafsiga yoqadigan narsalar bilan hech qachon buni qila olmaymiz. Hech qachon. Bir joyga borsam, koordinatini biz bir iltimos qilyapti, ha. Yosh katta sinfdagilar shu ham SAT, ham IELTS o'qiyapti, ham milliy sertifikatga tayyorlanyapti, ham boshqa qilish kerak. Shu 20 bet minimum nagruska qo'yganmiz kitob. O'shani hozir siz kelib 40 bet qilib ketyapsiz. Shu o'qiy olmaydi, shu 20 ni ham zo'r o'qib o'qimayapti. Shuni yana ham kamaytirsak bo'ladimi yo bo'lmasa shu kitob o'qishda ixtiyoriy qilib qo'ysak bo'ladimi? Men bir ko'nglim keladi. 20 bet kitob o'qishga o'zi qancha vaqt ketadi? Kim 5 minut dedi? Siz erta kitob o'qisangiz kerak, bittasi haligi rasm, bittasi komiks o'qisangiz kerak, adash. Tez o'qisa 15 daqiqa, 20 daqiqa, o'rtacha tezlikda yarim soat. Juda sekin o'qisa, hijjalab, agar boshqa tilda bo'ladigan bo'lsa, 40 minutdan 1 soatgacha vaqt ketadi. Chet tilda bo'lsa. 20 minut kitob o'qishga vaqt topolmagan odam bu birinchidan hayoti betartib degan, ikkinchidan buni nafs tomon yurilyapti degan. Bolangiz nafs tomon bitta yursangiz bo'ldi, u sizni qo'lida o'ynab tashlaydi. Ba'zi joylarda siyosat kerak bo'ladi, ba'zi joylarda sal tadbir kerak bo'ladi. Ularni kuchli shaxs qilmoqchimizmi? Ya'ni bosimni, nagruskani o'zi ko'tara oladigan tempda insof bilan qo'ydikmi, nazoratni mahkam ushlash kerak. Boshida yoqmaydi, lekin keyin o'rganadi, kuchayadi. Chunki imni shu bolalardan so'rasam 9 soat uxlayapti ekan. Ilm o'qiyman degan odam 9 soat uxlaydi. U haligi nima deydi? Bu tushunadiganlar yaxshi biladi. Maktab bolasi, o'sayotgan bola necha soat uxlash kerak kuniga? Bunda nimaga haligi odam faqatgina ahmoqlargina 8 soat uxlaydigan kitob yozdi? Necha soat uxlasin norma deb o'ylaysizlar? Meditsina tomonidan 8 soat deyilgan. Nima ekan? Ha, u endi hamma unaqa sikl uxla olmaydi-da. Men aytaman 6 dan kami kam, 7 dan ko'pi ko'p. Biologik soat agar 8-9 ga o'rgangan bo'lsa 7 ga tushirish kerak uni, sekin-sekin. 15 minutdan ertaroq yo yarim soatmi? 8 soat uyquga o'rgangan bolani hech bo'lmasa 7 ga tushirib olish kerak. 1 soat agar uni qo'shimcha kunida vaqt paydo bo'ladigan bo'lsa, 1 yilda 365 soat degan. Bu katta narsa. Har kuni 1 soatdan ma'lum muayyan ish bilan shug'ullansa, u 3 yilda, ya'ni 1000 soat ichida professional bo'lib qoladi. Juda katta ish bu. O'shaning uchun biz masalan o'zimdan kelib chiqib aytadigan bo'lsam, qiynab qo'yish mumkin, lekin 6 bilan 7 juda norma hisoblanadi. Biz talabalik paytimiz 4 soat kami, 5 soat ko'p uxlaganmiz o'rtacha. Lekin kuniga 100-200 bet kitob o'qirdik. O'limni yetib qolmadik. Ya'ni nagruskaga qarab inson tanasi yo chiniqadi yo o'sha odat shakllantirar ekanda bizni. O'shaning uchun biz maktablarimizda imkon qadar natijaga emas, odatlarga malika aytganimizni bir martalik ilhom ruhlantirishga emas, shu sabr, intizomli bo'lishga ko'proq diqqat qaratyapmiz hozir. Oz-ozdan, lekin bardavom. Shu o'zgarishlarni ham birdaniga hali qilsak, kolossal o'zgarish, radikal o'zgarish edi buni. Bolani nafsi ko'tarmasligi mumkin. O'shaning uchun ozgina ba'zi joylarda
sulh tuziladi, murosa qilinadi-da. Murosa qilinadi. Ya'ni insonni nafsi yoki butun tanasi odatlangan narsani birdan tortib olib qo'yadigan bo'lsangiz, o'sha siz yo'q payti yo bo'lmasa aldab yo yolg'on bilan o'sha narsani bari qilaveradi. Aql buni qabul qiladimi, qilmaydimi, u ikkinchi darajali masala. Masalan, oddiy bir odam sigaret chaqishlikka rosa o'rgangan bo'lsa, borib o'sha sigaretini olib g'ijimlab yo bo'lmasa pachkasini yerga bunday qilib tashlasangiz ham, bir yarim soat nasihat qilgan taqdiringizda ham bu nasihatingizni olmaydi, chunki o'rgangan. Ya'ni sigaret chakishni zararini shuncha aytgan taqdiringizda ham tani o'rgangani uchun odat odamni boshqaradi, hatto aqldan emas. Shuning uchun ko'proq odatlarga qaratishimiz kerak. Sahar turishlik, o'sha saharlarda kitob mutolaa qilishlik, sog'lom turmush tarzi bilan shug'ullanishlikni biz bolalarga imkon qadar ta'lim beryapmiz. Shu yo'lda qilayotgan xizmatlarimiz Xudoyim qabul qilgan bo'lsin, kam ko'st bo'lsa sekin-asta yo'l-yo'lakka to'ldiryapmiz. Ota-onalardan ham bu narsaga e'tibor bo'lishini istardik juda. Yeb ichmog'iga, luqmasiga, diyetolog misol bizdan keyin gapiradilar, direktordan keyin. Har bir narsani o'zini o'rni bor ekan. Tanani quvvati, aqlni quvvati, ruhni quvvati deb ko'p aytamiz. Mana shu quvvatlar uchalasi ham pokiza bo'lib birlashgandan keyin boladan bir ulug' narsa chiqar ekan, bir ulug'lik chiqar ekan. Hech bir bolani hali oddiy sanamasdan buyuk sanasak, lekin agar tarbiya yo'limiz noto'g'ri bo'ladigan bo'lsa, u hech qachon buyuk bo'lib qolmaydi. Shu ota-ona, ustoz, shu farzandni o'zi, shu 4 ta odamdan hech kim yo'lda aynimaslik kerak ekanda. Mahkam turishi kerak ekan. Mahkam turishi kerak ekan. Ko'pchilik o'sha Asmaiyni hikoyasini biladi-ku. Ya'ni Harun ar-Rashidning o'g'li bo'ladi. Amin ar-Rashid shu ma'mun bo'lsin. Asmaiy degan shoir bo'ladi, ham olim odam bo'ladi. Shuni u chekka qishloqdan olib keldirib saroyga bolalarini o'qitgani haliga qo'yishadi. Ko'pchilik eshitgan buni, videolari ham chiqdi haligi sahna ko'rinish qilishib. Lekin bola nima erkatoy? Kim podshoning bolasi? Shahzoda. Ustozlar bir tenga olmaydigan. Oladi-yu, endi sal haligi erkalik qilib turib darslarni qilmaydi. Shunda podshoga aytadi-yu, bolangiz sal aytganini qilmayapti desa, nimaga shu men podshoning bolasiman deb turib. Bo'ldi deb turib ikkovi tadbir qiladi. Shu darsni birdan bo'lib, eshik taqillatmay kirib kelgan paytim, sen nimaga men darsimni bo'lasan deb bir tarsak tushiradi. Keyin uzr deb podsho chiqib ketadi. O'shanda bola duxiga o'tiradi. Bu dadamni ayab o'tirmadi, men nima qiladi? Ba'zan mana shunaqa tadbir qilish kerak ekan. Qarangda. O'sha Harun ar-Rashid bir tarsakisini orqasidan nima chiqdi desa, Ma'mun akademiyasi chiqdi degan. O'sha biz faxrlanadigan bobolarimiz borib turib yuritgan yer yuzida birinchi universitetimiz Fanlar akademiyasi o'sha Ma'mundagi bo'lgan. O'shaning uchun ota-ona ham ba'zan ustoz bilan tadbir qilib, masala bo'lib qolsa, obyektiv yondashib, hadeb o'zini tomoniga ko'rpan tortavermasam, ustoz tomonda tursam, biz ustozlarimiz juda saralab nechta chig'iriqdan o'tkazib olganmiz deng. Ya'ni bu yerda men o'zim ham o'qituvchi bo'lgan paytim aylanib ketay. Qo'ldan olib qo'ying shuni. Tishingizga qarab o'tirmaydi ular. Ota-onalar orasida o'qituvchilar bormi? Bormi sizlar? Ha. Sizlar ham hozir ham bormi u narsa? Men endi yuridiskiy dokument to'g'irlaganimda psixbolnitsaga borib turib dokument qilardik-da. Ha, bormi hali ham? Ha. Soppa-sog' degan hali. Narkoshmas degan soppa-sog' hali dars berishga layoqatli. Ya'ni hozir O'zbekistonda juda ko'p ustozlar, ya'ni hurmatga sazovor ustozlar ko'p. Ba'zan chiqib qoladi. Lekin ularni kasriga qolganlar qolmasligi kerak. Shuning uchun mabodo bolani nafsi, bolani xulqidan kelib chiqqan holda biz juda ko'p keyslar ko'rganmizki, o'qimasligi uchun juda ko'p narsa qilar ekan ular. Nimalar to'qib chiqarib bormayding. Shunda ikkinchi tomonni eshitmay hech xulosa qilmaslik kerak. Har taraflama diqqatli bo'lib ota-ona tadbir qilish kerak. Shunda inshaalloh bolalarga yaxshi bo'ladi har taraflama. Hurmatni yuqori qilib ixlos baland bo'lsa, farzand buyuklikdan nasiba oladi. Bir ulug'lardan birlari aytgandi. Qorini bolasi qori bo'lmasligi mumkin.
ko'p ko'riladi bu narsa. Haligi kuzatiladi. Shayxni bolasi ham shayx bo'lmasligi mumkin. Olimni bolasi olim bo'lmasligi mumkin. Lekin ixlosi bor odamni deydi. Bolasi shayx ham bo'ladi, qori ham bo'ladi, olim ham bo'ladi, hammasi bo'ladi deydi. Shu ota-onaning ixlosiga ko'p narsa bog'liq ekanda. Shuning uchun ustozni avvaliy ota-onani o'zi hurmat qilish kerak ekan. Keyin farzanddan kutsa bo'lar ekanda. Ota-ona ixlosli bo'lish kerak, ota-ona har taraflama hurmati yuqori bo'lish kerak ekan. O'sha farzandini shogirdga berganda Asmaiga Harun ar-Rashid bir kuni Kesa saroyiga dedi. Asmai tahorat olib turgan joyida o'g'li Shahzoda suv quyib turgan bo'lar obdastada. Asmai oyog'ini yuvyapti. Keyin bunday bir qoshlarini chimirib xafa bo'lib o'tib ketadi. Ko'ngliga g'illi g'ashlik tushadi. Asmai kelib turib podshoni oldiga kelib sal uzr so'raganda bu xijolat bo'lib boyagi holatdan siz sal ranjigandek bo'ldingiz, ming bor uzr desa, ha ranjidim dedi. Men sizga bolam nima uchun berdim dedi. Ya'ni u o'ylayapti Asmai kimsan podshoning bolasiga oyog'ini yuvdirtiryapti bu deb turib, suv quyib turibdi deb xafa bo'ldi deb o'ylayapti. Harun ar-Rashid qarang qanday odam ekan. Men sizni bolamga nima uchun berdim? Odobi komil bo'lsin deb berdim dedi. Siz nimaga buni mukammal o'rgatmayapsiz? Bu sizni oyog'ingizga suv quyib turibdi, siz oyog'ingizni yuvyapsiz. Men xohlaymanki bir qo'li bilan obdastani ushlasin, bir qo'li bilan oyog'ingizni yuvsin u deydi. Mukammal qilsin ehtiromini deb aytgan ekan. Qarang. Mana shunday bir ajoyib otalar o'tgan ekan avval. Shuning uchun biz-ku ustozlar oyog'ini yuvdirmaymiz, qo'lini ham yuvdirmaymiz deng. Shunchaki bir ustoz deb turib, diqqatini jamlab, uyga bergan vazifasini qilsa ham shu hech bo'lmasa harna ustozga bo'lgan hurmat bo'ladi deng. Ustoz gapi yerda qolmasa shuni o'zi katta gap. Hozir shu qadar ustoz degan odam hurmati yerga tushib ketdiki, Kung Fu Pandada aytadi, endi 0-daraja ham bor deydi. Biz hozir minusdan 0ga chiqarib olishimiz kerak ustozlarimiz hurmatini. Bu faqat bola bilan bo'lmaydi. Ota-ona bilan bo'ladi. Ota-ona qanday bir go'zal ixlos bilan ota-onasiga xizmat qilayotganini ko'rgan bola, bobo buvisini hurmatini, farzand o'laroq bularning xizmatini, keyin o'zi sekin ota-onasiga xizmat qilib boshlaydi, o'zi ham. Shuning uchun so'zim oxirida bir narsa aytaman. Bir katta davrada ota-onalar bilan bir odam uchrashuv qilib turganda, bir ona zo'r savol berdi. Menga dedi, eng qisqa bolalar uchun eng foydali, eng ta'sirli tarbiya yo'lini ayting dedi. Shunda aytdiki, siz biror marta ko'rganmisiz? Bir maymun bolasini o'tkazib qo'yib, qanaqa yashashni o'rgatganini doskaga chizib, biz maymunmiz, mana banan bo'ladi, banan deymiz, boshqa. Yo bo'lmasa sherni hech ko'rganmisiz? Sherni quchoqlab olib, gaplashib, hayotni o'rgatganini. Yo boshqa bir maxluqni, yo bo'lmasa hayvonni o'ylanki, farzandlariga gapirib tarbiya berayotgan ko'rganmisiz dedi. Yo'q. Men hali mushukchalar videosini ko'p ko'raman. Mana ona mushukni ko'rsangiz, o'sha hojatga chiqqandan keyin orqasiga minalik qilib qo'yib, yo bo'lmasa sakrab qanaqa joylarda qanaqa o'tishlik, hammasini ko'rsatib, o'zi amalda ko'rsatib qilib o'rgatadi-da. Ya'ni hayvonlar birortasi gapirmaydi, zabon yo'q, lekin hammasi bolalarni hayotga tarbiyalaydi. Qanday? Ko'rsatib tarbiya qiladi dedi. O'shaning uchun siz bolangizga gapirganingiz hammasi bir tomon, lekin ko'rsatib o'zingiz bajarganingiz bir tomon. Bolangiz nima bo'lishni xohlasangiz, avval o'zingizda bo'lish kerak. Sizda nimaiki bor bo'lsa, uni xotirjamlik bolangizdan bo'ladi bu narsa. Kitob o'qishni xohlaysizmi? Kitob o'qing. Ustozlarga ehtirom xohlaysizmi? Ehtiromli bo'ling. Bir sohada mukammal bo'lishni istaysizmi? O'zingiz o'sha sohada yoki boshqa bir sohada mukammal bo'lingki, sizni yo'lingizdan ketmagan taqdirda ham o'sha mukammallik degan narsa undan nasib olsin. Va ota-ona bir bolada o'zgarishlarga bir 50% ta'siri bor-da. 4 ta narsa bo'lsa, shu ustoz 25%, o'zida bolaning 25% ta'sir, otada ham, onada ham 25-25% aksiyalar bor deng. Siz qanaqa xulq atvorga ega bo'lsangiz, nimalarni o'ylayotgan bo'lsangiz, qanchalik g'ayratli odamga bo'ladigan bo'lsangiz, bolalaringiz hamma shu sifatlardan 50% nasibasi bo'ladi deng. Bolamiz 100% bo'lishini istasak, biz 200% amal qilishimiz kerak, biladigan ilmlarimizga. Shuni aytmoqchi edim. Xush kelibsizlar. Rahmat. Xo'p, ismim Abdulaziz. Maktabda
ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha direktor Azbek ustoz yordamchilarimiz. Maktab haqida, ta'lim tizimi haqida ozroq gapirib o'tmoqchi edim sizlarga. Jami O'zbekiston bo'yicha 13 ta filialimiz bor. Bu asosiysi Uchtepa filiali. Samarqandda Toshkentda 2 ta bor, Samarqand Darvoza bilan Uchtepa bu yerda bor. Darslarimiz soat 9 dan boshlanadi, 4:30-5 ga qadar davom etadi. Bu o'sha yoz va qishim kunni tugashiga qarab turib. Asosiy fanlarimiz o'sha sizlarga ma'lum bu ingliz tili, matematika. 8-sinfdan keyin yo'nalishga bo'linadi. Biologiya, kimyo, o'sha tabiiy fanlar bo'yicha, aniq fanlar bo'yicha shu matematikada qoladi. Robototexnika va ITga ham imkon qadar ko'proq urg'u berganmiz, ya'ni bolalar zamonaviy sohalarni ham egallab borishlari uchun. Hafta davomida 8 soat, 10 soat bo'ladi ingliz tili, matematikamiz. Tabiiy fanlarda biologiya, kimyo shu qadar bo'ladi. Ya'ni bu bola o'rtacha o'qidi degandan ancha ko'p degani bu. Ya'ni ingliz tili bilan matematikadan yilni oxirida yokida o'sha maktabni oxirida yaxshigina natijaga erishadi o'quvchilarimiz. Samarqand Darvozada 3 yildan beri o'qishyapti o'quvchilarimiz. 10-11 sinflarimizda deyarli hozir hammasida yo sifir bor, eng pasti B2, bo'lmasa C1lar bor va qolganlari hammasi IELTS olgan. Va bitiruvchilarimizning aksariyati 70% dan oshig'i Koreyada yoki boshqa bir davlatlarda grantga kirish ehtimoli bo'lib turibdi hozir, xudo xolasa. Ya'ni biz maktabni bitirgandan keyin o'quvchi sifirda yoki IELTSda albatta olinadi. Boshqa bir xususiy o'quv markazlariga bormasdan turib. Va matematikadan ham shu qadar bir levelda bo'ladi, ya'ni natijada bo'ladi. Milliy sertifikat topshiradimi yo boshqa bir olimpiadalarda qatnashadimi? Matematika va ingliz tilidan siz kutgandan-da a'lo xudo xolasa natija oladi. Biz buni umid qilib, va'da berib, inshaalloh deb ota-onalarga aytib turardik. Mana xudo xolasa o'quvchilar ko'p, aksariyati yuzimiz yorug' qildi. Tajriba o'laroq umid qilamiz, niyat qilamiz, maqsadimiz shu. Xo'p, matematika, ingliz tili, biologiya, kimyo, IT, robototexnika bular fanlar bular. Yaqinda Turkiyaga borib keldik, o'quvchilarimiz bilan 10 kunga ta'lim safariga borib keldik. Turkiyadagi hamkorlarimiz bilan ko'rishganda, gaplashganda katta tadbir bo'ldi. Ularga shuni tanishtirdik. Bu matematika, ingliz tili bular fanlar bular, lekin yuksalishi asosi emas bular. Yuksalishi asosi nima deganda, asli Buxorodan bo'lgan turkiyalik Mahmud Asad Jo'shon hazratlari o'tganlar, professor, katta olim bo'lganlar. Zo'r gaplari bor, juda yaxshi ko'raman. Va ayni ustozi ko'p gaplar bilan juda bir muvofiq. İnsanın qiymati himmat kadardır. Hayalinden geçen hizmet alanı kadardır. Ne kadar büyük işler yapmak istiyorsanız büyüklüğünüz o kadardır deydi. Ya'ni insonning qiymati himmat qadar bo'ladi. Himmat qancha, uni ham qiymat shuncha bo'ladi, insonlik qiymati. Hayolinden geçen hizmet alanı kadardır. Hayolidan, qalbidan, fikridan qanchalik katta xizmat o'tayotgan bo'lsa, shu xizmatning miqdori kengligi qadar bo'ladi uni qiymati. Ne kadar büyük işler yapmak istiyorsanız, qanchalik büyük işler qilishni xohlasangiz, buyukligingiz shu qadar deyaptilar. Bu katta gap bu. Bu hozir ustoz ayni shu gaplarni aytib o'tdilar. Buyuklikdan nasibasi bo'ladi, qachon himmati baland bo'lsa deyaptilar. Yuksalishi asosi na matematika, na ingliz tili. To'g'ri, bularga urg'u beramiz, e'tibor beramiz, lekin yuksalishi asosi biz ustoz zo'r gaplar bor, har bitta maktabda bor. 100 yilda keladigan bir buyuk inson sizsiz deb turib tarbiya beramiz. Ya'ni yuksalishning asosi buyuk maqsadli qalblarni yetishtirish bo'ladi. Mana o'zimning nazdimda. Va butun jamoa bilan ideologik jihatdan shunga harakat qilamiz. Bolalarning g'oyasi va ideologiyasini to'g'rilash jihatdan. Va bunga o'sha ta'lim bilan birgalikda tarbiyaga urg'u berish, ahamiyat berish bilan birgalikda bo'ladi bu narsa. Ustoz juda zo'r gap aytdilar. Birinchi masala ota-ona bo'ladi. Har joyda, chunki bola ota-onaning mevasi bo'ladi. Ona tuproq bo'lsa, bola shu daraxt bo'ladi. Bola, ya'ni daraxt qaysi tuproqda o'ssa, sifati, mevani shirinligi, u yoq hammasi o'zingizlarga ma'lum. Ya'ni biz
onalarimiz bu ishlarni eplolmaymiz. Birinchi masala ona bo'ladi, ota bo'ladi. Qachon otani himmati baland bo'lsa, uni fikri, tushunchasi to'g'ri bo'lsa, ana o'shanda bola to'g'rilanadi. Bolam falon qilyapti, bolam piston qilyapti. Ha, bolani o'ziga yarasha nafsi bor, o'ziga yarasha unga vasvas qilib turadigan shaytoni bor, lekin baribir asos o'zi ota-onada. Bolangizda ko'rayotgan xatolar deyarli aksariyati o'zida bo'ladi yoki zimdan bo'ladi. O'ziga bilinmasligi mumkin, chetga bilinmasligi mumkin, ichida bo'ladi baribir. O'sha sababdan tarbiyaga urg'u beramiz va tarbiyada ota-onalarimiz bilan birgalikda ishlashga harakat qilamiz. Bolani kunlik vazifalari bo'ladi. Eng birinchisi quyoshdan erta turish kerak. Va ustoz aytganlaridek saharda turib kitob o'qish kerak. Kitobdan bizga o'sha ustozga, koordinator ustozlarga audio parcha jo'natadi, o'qiganligini isbot sifatida. Turib badan tarbiya qiladi. U yoshiga qizlar, o'g'il bolalar har turlik bo'ladi. Ustozlar o'zini miqdorini belgilab berishadi. Kunlik 30-40 bet kitob o'qadi minimalniy. 30-40 bet kitob o'qiydi. Ingliz tilidan, matematikadan va asosiy fanlardan ma'lum qadar vazifalar bor. Bularni bajaradi va eng asosiy nuqta shuki, buni juda xursand bo'lib aytaman, yuksalish shuni targ'ib qildi deb turib, ota-onasini qo'lini o'pib turib, undan duo olib, sizni yaxshi ko'raman otajon, sizni yaxshi ko'raman onajon deb chiqib ketadi. Hozir ota-onasini qo'lini o'pdi. Birpas turib qanaqa buni gapini, ota-onasini gapini inkor qilishi mumkin? Hozir onasini qo'lini o'pdi. Endi qanaqa bungalik o'zimiz sizlarga nidavoni turib gapiradi? Bolasi hozir o'zini qo'lini o'pdi. Qanaqa endi shu bolasiga qattiq gapiradi ona? Hozir o'zini qo'lini o'ptirdi. Ya'ni bu ota-ona bilan bolani o'rtasidagi munosabatlarni to'g'rilaydi, tartiblaydi. Onalar ham ko'p bilmayapti hozir, otalar ham bilmayapti bolasiga, o'g'il bolaga qanaqa munosabat qilish kerak, qiz bolaga qanaqa munosabat qilish kerak. Normaga, me'yorga o'sha ustoz aytdilar-ku, nolga chiqarib olishimiz kerak buni. Birinchidan. O'sha sababdan ota-onalarimizdan qattiq iltimos qilamiz buni. Bolangizni to'g'rilashi g'amidamsiz, o'zingiz to'g'rilanasiz. Bu tarbiya eng muhim hisoblanadi va tarbiyasiz buyuk maqsadlar ekilmaydi qalbga. Xo'p, ota-onalarimizdan savollar bo'lsa, berishinglar mumkin. Ta'lim tizimi haqida, maktab haqida. Qanaqadir qiziqtirgan savolinglar bormi? Biz javob bermasak, yana orqada yana ustozlarimiz turishibdi. Javob bera olmasak agar. Sergelida. Mana ustozimiz biladilar. Toshkentning asosiy hududlarida deyarli barcha qismida niyatimiz bor. Endi faqat bosqichma-bosqich bo'ladi. Maktab bu o'quv markazi emas, birdan 20 ta 30 ta ochib tashaladigan. Maksimal 13 tasi ham hozir katta tizim bu o'zi aslida. Driver Village deydi, o'sha Magnum bor, Karbinkan. Ana shu yerda niyatimiz bor bitta. Reli borish o'ng tarafga burilib ketadi-yu. O'sha yoqqa bir joyimiz bor edi, ijaraga olmoqchi bo'lgan. Berib yubormasa agar bu shuni olib qolishimiz kerak. Olmaliqda bor. Olmaliqda bor, Chirchiqda bor. Toshkent viloyatlaridan. 13 ta maktab sistema bir xil. Ha, sistema bir xil, faqat nima farq qiladi desa, o'quvchilar farq qiladi. Ota-onalar to'lov. Shu qolgan hammasi deyarli sistema bir xil, talab bir xil, g'oya, ideologiya bir xil hamma joyda. Keling ustoz. Birinchi sinfdan 11-sinfgacha olamiz. Uchtepa maktabida 9-sinfgacha o'quvchilarimiz bor. 10-11-sinf endi ochiladi. Lekin Samarqand Darvozida 10-11-sinflarimiz ham bor. Birinchi sinfdan olaveramiz har qaysi maktabda. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar hammanglar. Men shu maktabning nutritsiologiman. Rossiya nutritsiologlar assotsiatsiyasi a'zosiman. 2 yil davomida Ukraina Expert School nutritsiologiya maktabi bitiruvchisiman va undan tashqari Rossiya nutritsiologlarida o'nlab kurslarni bitirganman. Hozirgi vaqtda ozgina hayajonlanyapman. Hozirgi vaqtda aynan yuksalish maktablarini, hamma filiallarini, taomlarini o'zim nazorat qilaman. Demak, ko'p biza birinchi bu taomlanishni yo'lga qo'yganimizda
ota-onalarimizda noto'g'ri fikr uyg'ondi. Ya'ni farzandlarimizga dieta qildiryapsizlar, ularni organizmiga zarar berib qo'yyapsizlar degan savollar uyg'ondi va ko'p e'tirozlar bo'ldi. Keyin bu borada tushuntirishlar olib bordik va hozir sizlarga ham ozgina tushuntirib bermoqchi edim. Dieta bilan sog'lom ovqatlanishni farqi bo'ladi. Dieta bu aynan ayrim bir kasallik turlariga qo'llaniladigan ovqatlanish protokoli deyiladi. Oldingi paytlarda agar xabaringlar bo'lsa, dieta stollari deyilardi, ya'ni 1dan 15gacha. Hozirgi paytga kelib zamonaviy nutritsiologiyada bu narsa olib tashalgan. Chunki kasalliklarni o'ziga yarasha bilsanglar nomi ham ko'payib ketdi, turi ham va rivojlanishi ham ko'payib ketdi. Shu uchun oldingi dieta stollari hozirgi vaqtga to'g'ri kelmaydi. Hozir ovqatlanish protokollari bo'ladi va bizani bolalarga qo'llayotganimiz bu sog'lom ovqatlanish deyiladi. Ya'ni har bittamiz aynan shu hayot rejimida yashashimiz kerak bo'lgan ovqatlanish tarzi bo'ladi. Demak, menyular hech qanaqasiga ozdiradigan emas. Hamma ozdiradigan menyu deb tushunibdi, lekin ozdiradigan menyular umuman boshqacha bo'ladi. Biza asosan bolalarni fiziologik holati, harakatiga moslab tuzganmiz. Buni ustida biza salkam 2 oy ishladik. Va birinchi chorakda qo'llab ko'rdik, natijalar yaxshi bo'ldi. Ko'p ota-onalardan boshida e'tiroz bo'lgani bilan oxiriga kelib yaxshi odzivlar oldik. Va ikkinchi chorakda yana ham boyitishga harakat qilyapmiz. To'g'ri, hali 100% o'tmadik, chunki bilasizlar, bu o'ziga yarasha vaqt talab qiladi, jarayon talab qiladi. Mahsulotlarni topish, o'sha aynan sog'lom ovqatlanishga to'g'ri keladigan mahsulotlarni yetkazish hammasiga vaqt talab qiladi. Hozir 80% to'g'ri ovqatlanishdamiz va sekin-astalik bilan qolganini ham to'g'rilashga harakat qilyapmiz. Ya'ni hozir shu 13 ta filialimizning oshpazlari bilan birgalikda aynan zakvaskali nonlar ustida ishlashni boshlaganmiz. Ya'ni kepakli o'sha suv tegirmonida chiqqan unlardan qilinadigan nonlarni ishlab chiqarish prosessidamiz. Ya'ni oshpazlarimiz uni qo'llab ko'rishyapti. Xudo xolasa, bu narsada natija olganimizdan keyin 100% maktabimiz aynan shunaqa sog'lom donlardan tayyorlangan nonlarga va shakari ham уже где-то bir 60% chiqazdik. Hozir eshitgan bo'lsanglar, stevia degan narsa bor. Aynan pishiruvlarimizga, kompotlarimizga, choylarimizga aynan shu steviani qo'llashni boshladik. Bu o'simlikdan olinadi. Bilsanglar, shakar zaminitellarni ko'p turi bor, lekin hammasi ham organizmga foyda qilmaydi. Chunki ko'p shakar zaminitellar shakari parlatish orqali olinadi. Bu degani ularning glikemik indeksi oddiy shakardan ko'ra 3 barobar baland bo'ladi. Masalan, diabetiklar uchun ham o'sha mo'ljallangan zaminitellar ham aspartam deyiladi, sukraloza, shunaqa nomlari ko'p. Ular asosan shakardan olingan bo'ladi. O'sha aytganimdek, oddiy shakaringizdan ko'ra 3 barobar kuchliroq bo'ladi. Stevia bo'lsa, bu o'simliklardan olingan hisoblanadi. Ya'ni o'simlik barg bo'ladi, u yashil barg, o'shani maydalab quritilgani hisoblanadi. U glikemik indeksi 0 ga teng va organizmda hech qanaqa побочный effekt bermaydi. Hozirgi vaqtda bolalarda juda ham semirish ko'payib ketgan. Mana shu maktablarda o'zida ham ahamiyat bersam, juda ham ko'p bolalarda shu muammolar bor. Keyin juda ham ko'p bolalarda men endi ovqatlanishayotganda kuzataman-da, asosan Samarqand darvoza bilan bu yerda bo'lganim uchun ko'p bolalarda o'sha tish qorayishi yokida shunaqa bolalarimiz bor ekan, oshliq qilinsa, ichidagi hech narsasini ichmas ekan. Faqatgina o'sha oq guruchini yeyishar ekan. Hech narsasini ichmas ekan. Buni asosiy sababi hozirgi bolalarda organizmda hazm sistema buzilgan. Bu bir-biriga chambarchas bog'liqda, deyli, hazm sistema buzildi degani bu bolaning organizmiga oqsil yaxshi singmayapti degani. Oqsil yaxshi singmayapti degani bu anemiya deganda. Chunki anemiyani har xil turi bor-da, har xil narsani hisobiga kelib chiqadi. Va shuni hisobiga bolalarda ovqat yeyishga qiziqish, ya'ni go'sht mahsulotlariga deyli, oqsil mahsulotlariga ovqat yeyish nima deydi, talabi kamayib ketadi. Shu uchun biza salatlarimizda va choylarimizda aynan kislotali mahsulotlar ishlashga harakat qilamiz. Ya'ni tabiiy olma sirkasi, tabiiy olma sirka yokida deyli limon,
Undan tashqari Gimalayskiy tuzli ishlatamiz. Bular bolalarni hazmini yaxshilab, organizmida elektrolitlar balansini yaxshilab beradi. Ya'ni aynan ovqat yemaganini hisobiga, go'sht yemaganini hisobiga bolalarning organizmida nima deydi, elektrolitlar balansi buzilib ketadi. Ya'ni agar ahamiyat bersanglar, terisi quruq, deylu, anaqa tishlari qoraygan bo'ladi. Ko'pchilik uni anaqa stomatologga olib borib davolatib keladi. Lekin uni asosiy sababi bolalarda organizmida aynan shu defitsitlardan kelib chiqqan bo'ladi. Biz ham mana shularni hammasini ko'rib chiqqan holatda, hattoki bolalarni o't pufayga yaxshi ishlasin degan maqsadda ovqatlarimizda dumba, sari yog'lardan foydalanyapmiz. Pista yog'ini juda ham kamaytirib tashlaganmiz. Ya'ni deylu 500 gram dumba sari yog' solinadigan joyga где-то 200 gram oddiy pista yog'i tushadi. Hozir mana bu yerda pishirib qo'yganmiz, sog'lom pishiruvlarimiz. Bular hammasi 100% shakarsiz, oqunsiz tayyorlangan. Yeb ko'rasizlar. Bemalol bolalaringlarni masalan muammosi bor bolalarni ham topshirsanglar bo'ladi, chunki allergiya mahsulotlar ham bizda chiqarib tashalgan. Bitta no'xat bor, u ham bir kun oldin 12 soat davomida ivitiladi. 12 soat ivitilganda tarkibidagi o'sha fitin degan allergiya chaqiradigan moddalar chiqib ketadi va ertasiga pishiriladi. Bitta moshimiz qolgan. Chunki moshga talab bo'lgani uchun mosh qoldirganmiz. Qolgan hamma allergiya mahsulotlarini chiqarib tashlaganmiz. Savollar bo'lsa, Rahmat. bersanglar. Savollar yo'q? Ha. Maktabdan? Yo'q, yagona ovqatlanish. Bir xil. Yo'q, mana qarang, 1-sinfdan 11-sinf bo'lgani uchun hammani o'zini sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan berilgan porsiyasi bor. Buni biz bosh medsinstra bilan ko'rib chiqqanmiz va o'sha 1-sinfdan 5-sinfgacha qancha norma, 5-sinfdan 11-sinfgacha qancha normaligi belgilangan, shu asosida beriladi. Masalan, 1-sinflarga o'sha o'zini normasi kamroq, katta sinflarga ko'proq beriladi. Ko'pchilik ota-onalar keyin дополнительный so'raydi, shu haqida aytib o'tmoqchi edim. Biz дополнительный bersak, bolalarni sog'lom ovqatlanishga o'rgata olmaymiz. Oshqozoni o'rganmaydi. Yozishadi, bitta ona yozibdilar menga, o'qish muhim emas, ovqat muhim deb yozibdilar-da. Qanaqa qilib u qorni to'q bo'lgan odam qanaqa qilib o'qishi mumkin? Keyin men tushuntirdim, o'zi normasini yeyapti. Bunda o'ylab ko'rsangiz, dedim, bolangiz bitta obedda o'zida 600 gram mahsulot yeyapti, dedim. 5-sinf o'quvchisi, dedim. Qanaqa qilib to'ymasligi mumkin, dedim. Qanaqa qilib unga yana дополнительный berib, siz uni organizmini qiynaysiz. Hozir siz bergan savolga ham javob bermoqchi edim. Ertalab choy ichib kelish to'g'risida aytdingiz-ku. Imkon bo'lsa, bu yerda o'qitayotganinglar hisobiga choy ichirmay jo'natganinglar ma'qul bolani. Chunki qarang, organizm har bitta tushayotgan mahsulotni sarflash uchun 4 soat vaqt ketkazadi. Siz uydan ovqat yedirib yordingiz, bola bu yerga kelsa 1,5 soatda yetib keladi, deylu. Organizm hazm qilib ulgurmaydi uni. Bu yerga kelib yana bu yerda o'zi ertalabki, o'zi mana shunaqa savolga. Bu yerga kelib yana plotniy zavtrak qilishadi. Anaqa bilan orasi 4 soat bo'ladimi? Har bitta biz yeyotgan narsani organizm ovqat deb qabul qiladi. U kofe bo'ladimi, pechenye bo'ladimi, nima yesanglar ovqat deb hazm qiladi. Xuddi ovqatga sarflayotgan energiyani sarflaydi. Biz tez-tez ketma-ket bolalarga ovqat beraversak, organizm faqat ovqatni hazm qilishga vaqt ketkazadi. Bo'ldi, boshqa hech narsaga vaqt qolmaydi. Buni natijasida bolada o'sha o'qishda sustlashish, miya faoliyatida muammo, keyin ustoz aytdilar-ku, bolalarda kechqurun uxlaganda ko'p injiqlik kuzatiladi. Mana bu hammasi hozirgi vaqtda bolalar o'sha fast foodlar, mana shunaqalarni yeganning hisobiga organizm o'sha qiynalib ketgandan bizada aynan o'sha organizmda ammiak degan modda yig'iladi. Bu toksin. Bu primoy miyaga beradi, nervga beradi. Hamma o'ylaydiki, bolam inju, o'zi kechqurun uxlamaydi deydi. Lekin tekshirtirsangiz bolada aynan o'sha ammiak degan ko'rsatkich baland chiqadi. U toksinda, organizmga zararlaydi, u zaharlaydi. Shuni hisobiga shunaqa bo'ladi. Shuning uchun tushuntirishga harakat qilaman. Дополнительный yemasa xursand bo'ling. Bolangiz maktabdan uyga borib ovqat so'rasa xursand bo'ling. Bola uyga borib ovqat so'rashi ham ota-onalarga yoqmaydi. Qorni to'ymay kelyapti deyshadi.
uyga kelib ovqat so'rayapti. Nimaga ovqat so'ramaslik kerak? Fiziologik sog'lom bola kuniga 4-5 mahal ovqatlanishi kerak normada, vaqt soati bilan. Nimaga bola maktabdan uyga borib ovqat yemaslik kerak? Tolma choyga bir bo'lib pishirib beryapsizlar deyishadi. Tolma choy o'z nomi bilan kechki ovqatgacha qorinni aldab turishi deyiladi darsdan keyin. Yo'q, qanaqa qilib u 3 ta 4 talab pishirib yeb, u bola uyga borib ovqat yemasa onalar xursand bo'lar ekan. Men shunga hayron qoldim. Farzandingiz uyga borib sizdan ovqat so'rayotgan bo'lsa, xursand bo'ling dedim, kechki ovqatingizni yeyotgan bo'lsa dedim. Mayli, sekin astalik bilan tushunib borishyapti. Xudo xolisa biz o'zimiz ham kanalda darslar o'tib turibmiz onalarga, o'sha ota-onalarga xudo xolisa tushunib olishadi. Rahmat. Rahmat.